Katta hajmli avtomobilni boshqarish o'ziga xos katta mas'uliyatni talab etadi. Bu mas'uliyatni his qilmaslik ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Jizzaxda yuk mashinasi tog'dan ag'darilib ketdi. Mazkur zil rusumli yuk mashinasi harakatlangan fuqarolar Sharof Rashidov tumanidagi tog' tepalikdan qurilish uchun mos toshlarni mashinaga ortib ketmoqchi bo'lishgan. Afsuski, hodisa oqibatida ikki fuqaro vafot etgan. Transport vositalariga yuk ortishda texnikaning imkoniyatlarini inobatga olmaslik ayanchli holatlarga olib kelishi mumkin. Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanida sodir bo'lgan baxtsiz hodisa ham fikrimizni tasdiqlaydi. Shu kuni Nonasangil mahallasida yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Zil MMZ rusumli yuk mashinasida tanishlari bilan Uchquz mahalla fuqarolar yig'ini Yomonbuloq qishlog'i hududidagi tog' tepalikka oldindan tayyorlab qo'yilgan toshlarni yuklab olib ketish uchun kelishadi. Haydovchi toshlarni yuklash maqsadida avtomashinasini orqa tomonlama boshqarayotgan vaqtida yuk mashinasining o'ng tomon g'ildiraklari suniy tayyorlangan yo'l chetidagi qiyalikka tushib ketishi natijasida mashina sirpanib pastlikka og'darilib tushib ketadi. Sochilib ketgan ehtiyot qismlar holatidan ham anglash mumkinki, avtomashina tepalikdan bir necha marotaba dumalagan. Natijada 1969-yilda tug'ilgan haydovchi va Uchqiz qishlog'ida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan yo'lovchi olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. 1991-yilda tug'ilgan yana bir fuqaro bosh miya chayqalishi, o'ng ko'zining atrofi shikastlanishi va boshqa tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialining nevroxirurgiya bo'limiga yotqizilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.